Bolam diye musafir bo'lgan ayollar. Ro'zg'or oilasin o'ylab surgan hayollar, yomonlar shubha qilib bermang savollar. Yolg'iz ayolni xor qilgan erkak yolg'iz. Bolasin uchun doim ishlaydi ayol. Buni ishlashi sizga keldimi malol? Axir rizqin ishlab teryapti halol. Yolg'iz ayolni xor qilgan taqdir yig'laz. Erkaksiz bola boqib xor qilishmaydi. O'zi yemasa ham bolasini zor qilishmaydi. Eri esa o'zidan or qilishmaydi. Ayolni xor qilgan erlar yig'laz. Rizqini terib ayol yurtlarni kezdi. Sovuq issiqda ishlab bag'rini ezdi. Mehr ko'rmay o'zini yolg'iz sezdi. Yolg'iz ayolni xor qilgan qismat yig'laz. Musofir yurar sog'lig'idan kechsa ham. O'zi kular ichida bo'lsa-da alam, Robbim jannatini bersang bo'lardi malham. Yolg'iz ayolni xo'rlagan erlar yig'lasin. Ayolni xor qilgan sherlar yig'lasin.